با همه السلام علیکم، با شما مامور سوانف. سنه روز 25 دکابر روز جمعه قرار داریم در مالبازار ناحیه قبادیان. در این ویدیو съёмка کردیم مالای مایده، خوشکار، گوسفندای بردار، گوسفندای یوش ماده، خوشکارای یوش، همه نمودی مال مایده روز باشه لایک مونید. ویدیو را تا آخرش تماشا کنید، معقول باشه لایک کنید. کسانی که در کانال ما مهمان است обязательно подписаться کنید. رفته اینا قوچقورای اخته چند ساله اینا؟ شیشک. شیشک؟ شیشکش چند ساله میشه؟ 3 ساله. 3 ساله شیشک. قوچقورای اخته قوچقورای اخته مردینаша бурида парфтаган, ҳамун майда кишта, ҳамонро ахта меган. Як бародар пурсидаги буд, ҳамун ахта чи гуфта. 2800 гуфтеста. Бо муомила дора. Бозор 2200 2150 нарх кардеста. Ина qo'chqori kalon 3000 ha? 3000. Ина 3000 гуфтеста, бо муомила дора. Бозор чанд кард? Бозор 25 26 бозор нарх кардага. Ина думбош калон qo'chqori farbe. Чанд кило гӯшт мекидам примерно? Ha? На. Примерно 45-46 кило гӯшт дора. Бозор 26-25 нарх кардааст. Buna qo'zili qo'ylar 2300 ha? 2300 yana savdosi bor. Bozor necha qilgan buni? 19. Bozor 19 ga yana g'usfandoy barador 2300 guftesa bu savdo dora. Bozor 1900 narx kada. Ne barachash. Bu qo'chqormi? Buni qancha qilgan? 1,5 ha. Buni qo'chqorda 1500 deyap yana savdosi bor. Ne qo'chqori 2 sola shishak ha? 3000 ha? 3000 bu savdo dora. Bozor чанд кард? Bozor 28 кард. 28 bozor narxida. Чанд гӯшт дора примерно? Ака килош авқа намедонем мо. Ҳам примерно гап занак. Чанд кило гӯшт мере қасо? Эй! А? Э бобой қасо. Қучқори калон думбоша нишон метем ози. Мана. Боқидан дар кор, боқидан. О, барои бони тайёр, а? Sizniki qanchadan aka? 2400 deyapti. 2400 qo'chqor ha? Axta. Axtami? 2400. Bozor necha qildi? Bozor 21 qildi. 21 qana. Ina qo'chqori axta 2400, bozor 2100 narxidagi. Bunisini qancha deyapsiz, qancha qildi? Bu ham shu narx. Bu ham shu narx, ha? Sham bu narx, bunisi ham axta. Ha, bunisi ham. Sham axta bular ina. Ina qo'chqori. Har disham axta 2400 muomila dora. Bozor 2100 narxidagi. Qo'chqori nay aka. Qayerda moli bu aka? Yangibod. Yangibod, Qobodiyonning Yangibodiniki. Ha, shu akani telefon nomer qo'yasizmi? Telefon nomer qo'yasizmi? Xaridor chiqsa telefon qiladi. Yo'qmi? Mayli. Ina qo'chqori yosh 1300 бо муомила дора. Бозор 1100 нарх кардааст. 1300 dan mana yosh qo'chqorchalar. Bozor 1100 dan narx qilyapti mana. Uchalasini ham. Ina qo'chqori 4 sola, qo'chqori 4 sola, cho'ri megan. 3000 ha? 3000 бо savdo mешава. Бозор 22 када? Бозор 22 нарх кадаги. Чанд қа гӯшт дора примерно ака? 40 зиёд. Ай 40 кило боло гӯшт мекуна ина. Aloqa интернетda promadi lekin. Avvalo aka. Ина. Quchqori як сола, quchqori як сола фарбе. Думбош ҳам калон, думбош нишон бите. Mana. Quchqori калон. Nay aka 1900 нарх кардеса, соҳибаш 2000 ҷои пулгириш гуфтеса. Mana. Aka berdi. Ина қучқорои ёш 1800 боз савдо мешава. Бозор 2600 ҳар душакадагай. Қучқорои ёш. Ина қучқорои ёш 2000 бо муомила дора. Buni qancha qilgan? Isha 1300 kadaga, isha 1400, isha 1500 bozor narx kadaga. Mana quchqor ish sovliqa. To'xli, chand puli? 13 furuq. 13 furuq dena 1350 savdo shidaga inay. G'usfandi moda. Mana. Ина гӯсфанди барадор 1600 гуфтеста бо савдо мешава. Бозор 1400, 1300 то 1500 нарх кардеста. И гӯсфанд чи? 600. Бозор чанд кард? Бозор нарх накарда. И барро чи? Нарай мода? Мода 800 сумия бо савдо дора. Як қучқорои як сола. Қучқорои як сола. 2100 сумӣ гуфтеста бо савдо дора. Бозор 1800 нарх кардеста. Qancha go'sht qiladi aka примерно? Go'shtini bilmayman. 30 ziyod bo'lishi kerak. 3 kilo bo'lo go'sht to'g'ri. To 35 mumkin go'sht kuni. Qanchadan bular aka? 2000. 2000 dan ha qo'chqorlar. Necha yashar bular? Ha? Bozor nechadan qilyapti? Bozor 18 qilyapti. Bozor 18 dan qilyapti. Bu ham shu narx. Yekoyam 1000 qo'ylik bor. Yaxshilab surat qo'ying. Mana akalarni qo'chqorlari bor. Yaxshilab bor. Katta bo'ylarni. Chiqsak YouTube'ga chiqibmiz-da. Ha. Mana. Aka, mana shu qo'ylar qanchadan go'sht qiladi примерно? Qassob betinanda, qassob. 35 kilodan qiladi-da, yekoyam. 35 kilo примерно bu. Примерно 35 kilodan go'sht qiladi ham mana qassob akamiz mana. Qayerda qo'ylari bu? Habadyon. Habadyonning qo'ylari. Shu dumbalarni ko'rsataylik. Mana. Ina g'usfandi barador, ina barash ham kalon shidagay. E naray moda barash. Nara. Barash nar 2300 bu savdo dora bozor 2170 narx kada. Na quchqoroy kalon, quchqoroy 3 sola. 3500 гуфтеста бо савдо дора. Бозор 2900 нарх када. Сета quchqori kalon. Quchqori nay aka ina. Qayerda mol aka bu? Paxtakor. Qavadonning Paxtakorning mollari mana. Yo'q, men mol bozordan mana qo'yni ushlab o'tiribman sotib. Na quchqoroy kalon. Na ishina. Olalimi mana bu? 3000 bu savdo meshava. Necha deyapsan? Bozor necha qildi buni aka? 2,5 ha. Bozor 2,5 narxidagi. Ishachi? 3 so'ra. Най буқаи 4 сола 4000 гуфтеста, муомила дора, бозор то 3000 нарх када. Bu qo'zili qo'y qancha? Agar shundan beradigan ekansiz, shundan sizga beraman. Qo'zili qo'y 1600, yana savdosi bor. Bozor nechi qildi? Bozor 1,5 qilgan uni. Bozor 1,5 hazor g'usfandi baradora narxidagi. Qanchadan bular? Bular 1,5dan. 1,5dan qo'chqor, ha? Oqta emas. Yo'q, qo'chqor. Qo'chqorlar mana 1,5dan. Yana savdo bo'ladi. Bozor nechi qildi? Bozor ular 13 qilyapti. Bozor 1300 dan narx qilyapti. На qo'chqori yosh 1,5 hazori bu savdo meshava, bozor 1300 narxidagi. Qayerda mol aka bu? Qayer? Garovtini moli, o'zimizni Garovtini mollari ekan mana. Mana shu maydasini qancha qildi? 1000 so'm, 1000 somon narx qilyapti buni. Qo'chqormi bu? Urg'achimi? To'qli ekan mana. Ina barachay moda isha 1000 so'm bozor narxidagi. Да гусфандаи мода, бара гусфандо ҳамаш савдо шудагай, 1200, 1000 сом, 900, 800, har xil savdo shudagi, ҳамаш yosh ки, ҳамаш yosh. На.